Keyin yana bir savol, kino nima uchun olinmayapti degan savolga men javob bera olmayman. Chunki men sivolish aktyorman. Aslida men kino olmayman. Endi bitta ikkita kino olganmiz, ijod qilganman. Lekin men o'zi soha, men qilgan ishim faqatgina ijro qilish. Shu. Men faqatgina chaqirsiz boraman, ijro qilaman. Qo'limdan kelganicha, men kelgan sekund jimgina ketaman. Endi kino xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi, nasib qilsa. Yaxshi bo'lib ketursin, biz yana borib qilsam bilan qo'shamiz. Sog' bo'ling. Hozir ko'p savollarni o'qidim, bu yerda aktyorsiz-ku, vaynerlarda nima qilib yuribsiz, internetda nima qilib yuribsiz deysiz, nima qilib? Bu ham bir ijodku, buni ham men bir juda past nazarda qaramayman bu narsaga. Endi faqat sifatini yaxshilab, ma'nosini yaxshilasak, menimcha bu ham bir kinodan qoladigan joyi yo'q. Birinchidan. İkincidən, indi kinoyumuz da xoqlısı, yaxşı-yaxşı kinolarımız bo'ladi. Mana nasib qilsa, hammasi zo'r bo'ladi oldimizda. Komediyalar, dramalar chaqirsa nasib qilsa boramiz. Siz aziz muxlislar uchun ijod ham qilamiz. Savol yo'q bu. Mana shu stajingiz qancha bo'ldi deb berilgan savol sanamaganman. Aslida stajim 89-yil trudovoy knijka deydi, mehnat daftarchasi ochilgan. 1989-yil edi. O'shandan buyog'iga mana ijoddamiz. Sanamaganmi qancha bo'ladi? Buxoroni qadimgi uyg'ur tilida ibodatxona, ya'ni sig'inadigan joy deb qaraladi. Nima deydi? Malelnya deyishadi, sig'inadigan joy. Qadimgi uyg'ur tili. Qadimgi uyg'ur tili. Ya'ni turkiycha. Aha, turkiy tilda, qadimgi turkiy tilda o'sha ibodatxona, ya'ni sig'inadigan joy ma'nosida keladi. 11-asrda yashagan Mahmud Qoshqari Buxoro atamasini ham o'sha aynan o'sha Uyg'ur tiliga, ya'ni taqab sig'inuvchilar ma'nosida kelib chiqqanligini yozadi. Shuningdek, Buxarak so'zi So'g'd tilida ham shunday ma'nosi bor ekan, Buxarak degan so'z bor ekan. So'g'd tilida esa bu baxtli joy. Ya'ni baxtiyor odamlarning joyi. Yoki forschada olimlar yig'iladigan joy, bilimlar makoni degan ma'noda ham ketadi. Har tomonlama bu joy o'sha muqaddasligini bildirib turibdi. Qaysi ma'noga olib borsak ham, aynan bu yer muqaddasligini bildiryapti ma'nosi. Buxoro toponimi So'g'd, Eftalit, Xitoy manbalarida ham keladi. Bu Buxoro so'zi juda ko'p manbalarda keladi. Qadimgi o'sha yeroglifaliklarda, Xitoy nimalarda, manbalarda juda ko'p yozilgan Buxoroni atamasi. Buxoroni ham qadimgi nomlari bo'lgan albatta. Albatta Buxoro faqat Buxoro deb atalmagan, har qanday shaharni baribir qadimgi nomi bo'ladi, bilasiz buni.